Qani? Kamol qani? Kamol ko'rinmadi. Kamol boya ham yemadi. Qani? Telefondan boshini Qani ko'tarmayapti. chaqiryapti. Sinfdoshlar, kellaringlar, mana bitta dam olaman tog'da maza qilib. Tashbaqaday yaram, qurbaqaday sayrayapman, kellaring. Kamol. Bolalar, yaxshimisizlar? Ya shashlik keldi. Aka. Ya ikkinchi laganni yeb bo'lyapmiz. Bu yoqqa kelsangchi, telefonni yig'ishtir. Ha, bo'ldi aka, hozir boraman aka. Kellaring, mana dam olib ketamiz. Yesangizchi, olsangizchi aka. Telefonni qo'ying, mana buni qo'ying, aka, qo'ying. Yo'q, aka. Odam xijolat bo'ldi. Ha, mana telefon, mana gaplashib oling. Bekzod, To'ravoy o'rtoq. Kellaring g'ulom. Mana basseynni maza qilib cho'milyapman, ey. Tur ey, nima qilyapsan? Hali ham telefonga o'tiribsan. Lekin Wi-Fi bor ekan, ey. Telefon o'ynagan ekanmisan, shuncha bolani shashlik qilyapti, cho'milyapti, ovqat qilyapti. Yotishingni qara, kelganingdan beri. Sen tur ey, dam olgani kelganmisan? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. O'rtoqlar, mana bitta tekin Wi-Fi bor ekan, ey. Voy, maza qilyapman, bolalar. Ha, do'stlar, mana dam olib yotibman, mana mana. Ey Kamol, Yo'q aka. ketyapmiz, bo'ldi, 200 ming aylandi. Chiqar pulni. Voy, ish ketyapmizmi? Ha, bo'ldi, chiqar pulni. Xo'sh. Mana qarang, mana 200 ming. Shashlik pashlik qilmaymizmi? Qorin ochib ketdi-ku. Iye. Quruqdan quruq ketaveramizmi? Ha, shashlik yedik, qiyma, jaz, hammasidan yedik, cho'mildik. Sen telefonni ortmayapsan-ku, bo'ldi. Qolsang qolaver, bo'ldi. Pulni berding-ku. Men hali shashlik yeganim yo'q-ku endi. Quruq kelib quruq ketamanmi?